Assalomu alaykum. Muhtaram prezidentimiz, sizga murojaat qilmoqchiman. O'zbekistonda adolat bormi? Nimaga bular juda ham vahshiy? Sizdan bitta dori so'ramoqchi bo'lganim uchun, ensefalopatiya dardga chalinganim uchun, oyoq qo'limni boylab dori yetsa berdirib yuragimni to'xtatishgani uchun shu dardga chalinganman. Mana 5 ta voyaga yetmagan bolalarim bor. O'zim halol mehnat bilan boqayapman. 2 million oylik topaman. O'sha 2 millionni yetkazdira olmayapman. Menga professor, dotsent dori yozib bergan, neuroid degan, 90% yaxshi bo'lasan degan. O'sha dori bittasi 7 million turar ekan, o'shtasi 21 million. Bitta shu dorini sizdan so'rayman deganim uchun hech nima, menga sharoit, mani hujjatxonam, anaqam darvoza, zaborim, sharoitim, atablangim hech narsa yo'q. Men sizdan shuni so'rayman demadim. Shunchaki yashash uchun. Yashash uchun, hayotim sifati yaxshilash uchun. Men ishlab bolalarimni boqish uchun. Mana bugun 2024 yil 15 mart soat 9:36 Sayxunobod tuman hokimi hali qabulxonaga kelmadi. Men tutyapman shuni. Kecha 14 mart saharlikdan keyin men ro'zani turganimdan keyin uyimga bostirib 3 yashar 5 yashar bolamni o'zimni zo'ravonlik bilan kuch ishlatib Guliston shahar xalq qabulxonasiga bizni qamashdi. U xalq qabulxonasi emas, bolalar qabulxonasi. Kasal ahvolimda bolalarim pnevmoniya, 39 isma bilan 12 soat bolalarim choy ovqat yemay, dori-darmon, men shifoxonaga boraman dedim. Anaqa rentgen qilib shifoxonaga yotaman demoqchi edim. Adolat bormi? 3 yashar, 5 yashar bola nima jinoyat qilib qo'ydi? Sizga savolim, ayting. Gazoda bolani o'ldirayotgan bo'lsa, biz O'zbekistonda kasal bolalarni majburan 12 soat qamab, choysiz ovqatsiz, issiq sho'rva ovqatsiz, limon choysiz, malina asal choysiz, dori-darmonsiz qamab qo'ydi, telefonimizni o'g'irlab qo'ydi. Nima haqqi bor? Biz jinoyatchimidik, uyimizga bostirib, darvozamni xatlab kirishga nima haqqi bor? Meni chegaramga o'tgani. Men nima jinoyat qildim, ayting. Agar bitta dori so'rash O'zbekiston Respublikasida jinoyat bo'lsa, tirnoqimni zarjiva sindirishdi. Kuch ishlatishdi. Ular bir guruhpa. Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumani ichki ishlari nima haqqi bor? Ularni vakolat bormi? Urushga, zo'ravonlik qilishga, odam o'ldirishga, qamashga sudni qarorini so'radim. Sud qarorini ko'rsatmadi. Sanksiya ko'rsatdim, so'radim. Bermadi. Qaysi kim zakaz berdi bizni qamashga dedim. Nafaqat meni ko'p odamlarni qamadi. Nima uchun? Uyga bostirib ketib bizni olib ketdi. Kasal kunimda, ro'za ahvolimda qaqshatdi meni. Iltimos, konstitutsiyaviy, demokratiya davlat bo'lsa, konstitutsiyaviy chora ko'rishlaringizni so'rayman. Iltimos qilib qolaman. Mana 4 o'g'lim, qizim bor. E'tibor bermayapti. Men sharoit so'ramadim. Mana bolamni boq demadim. Produkti so'ramadim. Yo'forma so'ramadim. Shunchaki bitta dori. Kim aytishadiki dorini davlatdan so'ra. Bitta dori uchun 3 yashar, 5 yashar bolamni qamadi. Dod dedim, voy dod dedim. Biz olimlar davlat. Men eshitmagandim O'zbekiston Respublikasi demokratiya konstitutsiyaviy davlat zolimlardan ekanligini.